Keşke vallahi izin tutarsam hasta. Azim o'quvchilar, biz mana Urgutga va nihoyat yetib keldik. Bugun Urgut shahrida to'yda xizmat safaridamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Urgut xalqini juda ham yaxshi ko'ramiz. Mana yaxshi to'ylarga tashrif buyurdik. Hamisha to'ylar bo'lsin Urgut xalqida. Ukam Akmal, meni Urgutdagi eng haligi haqiqiy haqqoniy shogirdlarimdan biri bu. Akmal meni oldimga kelganda kichkina bola edi. Kichkina bola edi, mana hozir katta yigit bo'lib, mashinalar olib, do'stingmasin, shu Urgut xalqini xizmatini qilib, ota-onasini duosini olib, shu yerda mana Urgutda eng yaxshi xonandalardan biri bo'lib, liderlardan biri bo'lib xizmatini qilyapti. Ustozim duolari bilan omadini bersin, men omad tilayman. Shogirdim Akmal, tanishib qo'yinglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Hammaga omad, Urgut, sog' bo'linglar. Yaxshi to'ylar qilinglar.